Barchaga salom. Do'stlar, ushbu rolik orqali sizlarga o'zbekistonlik mashhur tennischi Iroda To'laganova haqidagi qiziqarli ma'lumotlar taqdim etamiz. Iroda To'laganova 1982-yil 7-yanvarda Toshkentda tug'ilgan. Oilada uning bir singlisi bor. Iroda 8 yoshidan boshlab Paxtakor tennis kortida ustozi Vladimir Kaplandan saboq oladi. Keyinroq u chet ellardagi mashhur tennis akademiyalarida ham o'z mahoratini oshirib borgan. U dastlab Londonda Wimbledon turnirining qizlar musobaqasida g'olib chiqadi. Keyin Moskvada bo'lib o'tgan Butunjahon o'smirlar o'yinlarida bronza medalni qo'lga kiritadi. 2000-yili Iroda Tashkent Open chempionatining oltin medalini qo'lga kiritadi. 2002-yili esa qizlar o'rtasida Osiyo chempioni bo'ladi. Bulardan tashqari u tennischi sifatida yana bir necha musobaqalarda g'olib bo'lgan. Iroda To'laganova faoliyat davomida jahon bo'yicha tennischi ayollar reytingida 16-o'ringacha ko'tarilgan. Hozirda u O'zbekistonda tennis bo'yicha ayollar terma jamoasining bosh murabbiyi hisoblanadi. Iroda To'laganova tennischilik faoliyati orqali O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sportchi, xalqaro toifadagi sport ustasi, shuhrat medali va O'zbekiston iftixori kabi faxriy unvonlar bilan taqdirlangan. Hozirda Iroda To'laganovani 4 yoshli Parij ismli o'g'li bor. Bu tennischi ingliz, rus, nemis, o'zbek va xorvat tillarida bemalol gapirisha oladi. Bugungi kunda 36 yoshli tennischi o'zi tashkil etgan tennis maktabida murabbiylik qilmoqda.